Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Jalad-ı Suyuti rahmetullahi aleyhinin Halifler Tarihi namlı kitabıda biz Abbasilarning 24-chi xalifasi At-Ta'i' lillah degan xalifaninki hayoti bilan tanishib chiqayotgan. Biz buniki zamonida bo'lgan nihoyat muhim voqealarni tanishtirib o'tamiz. Biz bugungi darsimizda shu vaqtdagi davlatni o'z changiliga ilib olgan Azduz Davla degan bir sultonning Ta'i'ning huzuriga kelishi, bu tegi kelib chiqishi farslardan Cilallık deyimiz ki qadimqi deylemiyla bo'lardi. Hijriya 369 yılı bo'lgan vaqtida Misrning ayni vaqtidagi Fatimilar sultonining elchisi, yani Aziz shu vaqtida. Azizning elchisi Misrdan Bag'dodga keldi. Ve Azdud Davla Ta'i'dan shu paytlarda mening yani laqamlarimga, yani bunu Azdud Davla deb ataganda burun. Bunu hem de adı Tacül Millet degan namını qo'shib berdi, talab qilib turib oldi. Bu hem de otuğat nam şu vaqtida. Hem shundaqla buningga bir qism to'n, sarpayla, yani bir tartuqlarni aşırıp yanglab bersang, shu bir toj kiydirib qo'ysang deb xalifadan so'rgandan keyin xalif ma'qul keldi. Xalif ojiz, siyosiy tarafga elib o'tgan vaqtda qat'iy kuch yo'q xalifada. Ta'i karvatda taxtda o'ltirdi shu. Etrafida yüzligen adam qilichlarni tutib, turlik mundaq zinnat narsalarni ko'tarib turgan masalan. Oldida Osman, Mushab Osman bor. Mushab Osman deganimiz Hazrat Osman radhiyallohu anhuning zamonasida yozilgan Qur'oni Karim. Bu Qur'oni Karimningki xalifalar davridagi eng oxirgi tuzitilgan nusxasi. Hozir qadar davomlashayotgan Qur'oni Karim şu Hazrat Osman'nınki Kur'an nusxasida xat şeklinde davomlashtirib keltirildi. O adam bir dolisiga ton bor. Bu payg'ambarimizniki toni, qo'lida hosi bor. Bu payg'ambarimizning hosi deyman. O payg'ambarimizning qilichini esib olgan. Bu xalifalar shu vaqtida bu narsalarni saqlab kelgan. Keyingi mezgillarda masalan Ola kuli besib kirgan vaqtida bir qism bu asorati qila yo'qolib ketgan bir qismi. Azdud Davla avatgan yo'g'on bir parda bor hamda. Bu pardami shu saroyga tiklandimda esildi. Azdud Davla yana Ta'i'dan men bir hojib bo'lsam shu masalan qo'g'dug'ichi, masalan ishki vaqa mushta odamlarni o'zim tayinlab bersam deb turib oldi. Hem de şu orduğa, sarayga Azdud Davla avatgan bir parda esildi de. Buna aytdi, hashamatli pardalar şu paytlarda. Hatta Azdud Davla Ta'i'dan mush ishki vaqdigan vazir, vuzura, mush qo'g'daydigan odamlarni men belgilab bersam dedi. Buning maqsadi hamda şu boshqalarniki ba'zi bir ishlarga mesela mendan burun ko'chib qolmasin deb bunu bu yerda oyg'oqchilik qilmoqchi maqsadi. Yani orada sarayga Türkler, deylemlikler bu Parislar. Yani ba'zilar bu deylemliklarni bu Türk bilan Parislar orasidagi kishilar deb qaralgan hamda. O vaqtida hech kimning qo'lida to'mi, asbob yo'q, yani qurol yo'q. Yani qurolsiz holatda sarayga kirdim deydi. Ashroflar, shu katta yurt cho'nglari shu vaqtdagi. Undan boshqa Ashabul Maratib deymiz. Bular turlik bunda amaldarlar. O'zininki darajasi bo'yicha o'tadi-da ikki tarafdan da. Ondan Azdud Davlaga ruxsat berdi kirishga. Kirsin degandan keyin Azdud Davla kirdi. Pardani shundoq ko'tardimda. Ko'targandan keyin Azdud Davla yani tuproqqa so'ydi. Hamda Ziyadul Qoid bu shu vaqtdagi hamda Azdud Davlaning cho'ng bir askariy qo'mondoni bo'lishi kerak. Azdud Davlaga mundaq debdi, bu rahatsiz bo'lib bu avvaldan podshohim bu xudomi bu nimanchilar bu yerga so'yib bundaq qilib ketdilar degandan keyin Azdud Davlamda qarab debdiki, bu zimindagi xudoning xalifasi bu deb yana piyoda minib, yani 7 qatim so'ydi dedi. Tay o'zininki xizmatchisi xolis qarab, uni yaqin kel debdi-da.
Əzdüddəvlə yuqurğa törgü öylep çıkıp demdi. Yani yanlış qıttım söydü bir yerde. Şimdi ona halife depti ki yakın gel. Degeni ki yakın gelip ya da putuğa söyleyipti. Karanlar bir yerde bu ettayı naitte bir xil halifini hürmetleydigandek tuyguda bir xalqi köz çıkılıvatıdı. Əməliyyatda hürmet qılmaydı. Bütün hukuk bunun koluda əməliyyatda. Hem de ta ilillah 10 tarafını köstüp durup müşahede oturaşık buyurdu da bir orundukta. Tekrar oturun deyip ahir olta dedi. O meni keçirvesler, meni keçirvesler, epu qıyslar, aldılar oturap kaldı bana diyen de gep. Tüz yasal mı geplemdi. Diyen Avo halife depti. Men seni otta dep qasam qılıvattım dedi. Orundukunu yani suyap ottadı. Qaranglar bu yasal mınaqni. Tayı ottağandan keyin bu yerda mundaq depti. Men sana bütün xalqning, fuqarolarning ishlarini Allah manga topshirgan shu ishlarning hammini men sana topshiraman. Davlatning, zaminning sharqida, g'arbidagi hamma ishlar sening zimmangda. Bütün işlerini sen başkursan. Ama benim muş xas haramxonam, aile tavabatımga münasebetli işler bu özemning işi. Qolgan ishlarning hammasiga men seni ega qildi, mas'ul qildi. Dedi. Sultan Əzdüddəvlə mundaq depdi. Xalifimiz Mevlana Emiril Mu'mininge itaat qilishga Allah bizga yardımcı bolsun. Onun hizmet kılış bizden faxrimiz dep. Andan halife onunla nurgun tartıqlarını, ton serpeylarını ata kılıp otuğat namlarını bergendikin qaytıp çıketti deyildi. Celaleddin Suyuti rahmetullahi aleyh bu avvalga ilave kılıp mundaq deydi. Men mundaq deyme Suyuti deydi. Qaranglar işqa. Hiçbir zaman halife bunundek bir aciz haletki çıkıp bakmagan. Hiçbir sultan Əzdüddəvlədə güçlük bulup bakmagan halifenin o zorunda. Mani bizim bugünkü zamanımızda mı? Bu hem de mazırıq mesele şu. Hicriyanın 9. əsrdeki Mısır'daki bulavatqa vaqanda aytdı da. İkisini seliştirip atıdı. Halif sultanın qıcığı tıkıp kilidi. Tebrikligiyle. Mesela ayının 5'i daha degende kutluklar. Hatta sultanın en kılıdığın iltifatı özün hem de derecesi hem de taxtıdan çıkıp durup ikisi bir azrak bir hem söhbət ola paranlışı hem de ağayınlarca degende. En çok kıldığın şey sultanın şu. Anı halife avam xalqqa oxşaş özü ketip kalıdı. Sultan memleket doğruda ulturup işine kılıdı. Bu Mısır'daki haliflerininki bulavat karşı. Çünkü bu Abbasiler ola ki Abbas ne Bağdat meyran kıygandan keyin Mısır'daki şu vaxtdaki sultanları şu Abbasilarninki evlatlarından birini eklip bunu koça halif kıygan. Namdı bu ameliyat hukuk qat'i yok bulanı oldu. Çünkü Mısır'da bunu kılmaganda hem de Celaleddin Suyuti yani mundaq deydi. Bana başkalarının dep birisi Sultan Eşref Barisbay bu Mısır'ın aynı vaxtdaki Memlukilarının en dağınık sultanlarının biri. Bu adamdaki nurgun tarihi izleri var Mısır'da Kahire'de hazır. Düşman bilen hücum kılış için Amut'u beripti. Amut Şam diyardaki bir Şam Çigrar rayonundaki bir nime bir rayon hem de. Bu yerden Amut deydiğinler çok usul fıkhi alim çıkan orunda. Halife bunu öyle hemra birgi beripti. Halife tığı sultanın olduda ulaqqa minip onun hacip kıldı iken. Yani onunki hizmetini kılıdığan, adam çügüzdüğan, çıkırdığan işlerini halife kılıdı iken. Bütün heyvet, saltanat sultanın halife sultanın hizmetindeki adetlik bir emir gibi. Demek ki bu bir yerde Celaleddin Suyuti haliflerinin ayeti itibarsız, hürmetsiz qaralğanlıqdan işinğan bir haleti bu hemde. Hicriye 370 yıl boğan vaxtıda Həməzandın Əzdüddəvlə yana kelip Bağdat geldi. Ta'i onun aldığı köreşkili kütüvağıl çıktı.
hiçbir zaman xalifeler bir odamning oldiga kutilish uchun chiqmagan deydi. Muizzid davlaning qizi o'lib ketgan vaqtida Muti uning qishiga ta'ziya bildirgan atayin badi. Ziminni so'yab. Hatta Azdud davlining bir elchisi Ta'i'din Azdud davlini kutib olib basla qo'jan mangsa deb uning xabar yetkizsa, oy kechikmasdan darhol shu yerga borgan dedi. Bu naqadar xalifalarningki siyosiy jihatdan nihoyatda ojiz o'rinda ekanligini bildiryotdi. Bu ojizlik islom dunyosining shu vaqtida hamma taraflarga ta'sir ko'rsatdi. Hijriya 372-yil bo'lgan vaqtida Azdud davli o'lib ketibdi. Tay uning o'rniga o'g'li Samsamud davlini sulton qilib bekitdi. Buningga Shamsul Milla degan o'tug'at nomini berdi. Uningga 7 ton. Buning hammasi ma'lum buningga amallik belgisi va to'lla buning kelmisi. Buningga toj keydi dedi. Uningga ikki bayroq qadab berdi. Bu ikki tug' hamda bu ikki tug' bu saltanatning belgisi, huquqning eng yuksak maqomi bo'ladi. Hijriya 373-yil bo'lgan vaqtida Azdud davlining inisi Muayyid davli o'lib ketdi. Bu Fars deyildi. Chunki bu Hamazon ash taraflarni Daynavor Farsdagi bir qism shaharlarni mush bolalarga bo'lib bergan burunqi Rukn davlat. Hijriya 375-yil bo'lgan vaqtida Samsamud davla Bag'dod va Bag'dodning atrofida to'q chiqariladigan paxta mahsulotlari, ipak mahsulotlariga, kiyim-kechaklarga boj qo'yma degan xiyolda bo'libdi. Bu haqda bir yilda 1 million dirham pul to'lam hosil bo'ldi ekan deb hisobot qilib bekitildi-da. Xalqlar Jamiul Mansurga to'plashib namoyish qilyapti bu odamda. Juma namozi o'qimaymiz deb turib oldi. Shahar qalaymiqam bo'g'il tas qoldi. Oxiri bularni bu bojdan kechirim qildi. Namoyish burimi bor ekanda işte. Hijriya 376-yil bo'lgan vaqtida Samsamud davlining aksi Sharpud davla aksi Samsamud davliga hujum qilmoqchi bo'ldi. Oxiri buning ustidan g'alaba qilib, onun ko'zini o'ydi. Askarlar hammasi Sharpud davlat tarafga o'tib ketdi. Bag'dodga kelib, Tay uning shaharni tuslag'ujam deb butun shaharni topshirib tabrikladi. Buni ham sulton deb o'tug'at nom berdi va toj kiydi. Buning bu davlatga iqtidorchilik huquqi, yorliqi oldida o'qildi, Tay anglab turdi. Demak bu yerda bu Farslar deylam sultonlar orasida hozir to'qinish bo'lyapti-da, bir-birini o'ltirish. Burun Azdud davlat o'ziniki Navroqiston tatib olgan. Hozir hamda Azdud davlat o'libdi, Azdud davlatning ikki bolasi orasida to'qinish bo'lyapti. Hijriya 378-yil bo'lgan vaqtida Sharfud davlat osmondagi 7 sayyorani ko'zitib, uning minish o'qini belgilashni buyurdi. Bu ma'mumni ayni vaqtida ashta qilgan. Bu ham astronomiyaga bakra qiziqadigan sulton bo'lish kerak. Hijriya 378-yil bo'lgan vaqtida Bag'dodda qattiq qimmatchilik yuz berdi. Hatto xalqlar o'lib ketishga boshladi. Xalqlar Basraga qochib ketdi. Lekin Basra nihoyat issiq, bu yerda zahar balay ofatli bo'lib, xalqlar buning dardida yiqilib tushdi, o'lib ketdi. Famis silhida ig'ir bir shamol qildi. Famis silhi deganmi shu? Dajla daryosi tarafdagi bir shuniki bir tarmoq o'stan, bir kichik o'stan ayni vaqtida. Dajlini quritib, hatto buning shu Dajla daryosining yeri ko'rinib qolgan deydi, ya'ni o'stanning osti. Suvni qurib deydi. Yoki bo'lmasa, suvniki to'lqinni ko'tarib, oyonga, mayonga lapang ishlatgandan keyin shu
Tigdik yer ko'rinib qolgudek darajada shamolning kuchi bor ekanda shuni qaraganda. Nurg'un kema bu yerda g'arq bo'lgan. Hatto bu shamol hamda shu Dajil daryosidagi bunda kichik bunda nimalar bor? Qo'lvoqilda masalan, jumla qo'lvoqlar. Ularda ancha-muncha bir qo'y qolib bo'ladi, bir ishkidan to'xa deganda. Shu naslni ko'tarib Juha ziminiga tashlab etgan. Bu necha kundan keyin ko'ringan edi. Bu Juha zimini bu ham Iroqda, Bag'dodning atrofidagi xil yiroqroq yerlar bo'lsa kerak hamda. Samarraga o'lishadigan. Hijriya 379-yil bo'lgan vaqtida Sharipud davlim o'ldi. Bu Samsami davlidan tatib olgan shu. Bu davlatning sultonlik maqomini inisi Abi Nasrga topshirdi. Toyi bularning saroyiga kelib, ta'ziya berib, Abu Nasr necha qitim yerni so'ydi. Ondan Abu Nasr Toyining qishig'i bordi. Nurg'un ayollar, cho'ng kattalar keldi. Saroyga kelgandan keyin endi bu yerda sultonlik o'tug'atlarini oladi. Toyi Abu Nasrga 7 ton berdi. Bunun yuqorisi hamda shu qor to'lla deymiz, qor selle, bo'ynida yo'g'on bir cho'ng golabka zanjir bor, ikki qo'lida hamda bilezik bor. Hamda hojiblar, vazir, vuziralar oldida qilich bilan mangdi. Tayining oldida yana necha qitim so'ydi, ondan o'rindiqda o'ltirdi. Bu yerda yorliq o'qildi. Tay buni Bahaud davla, Ziyoul Milla degan nomni berdi. Davlatning bir chirig'i, millatning nuri degan bo'ladi bu hamda. Amdilikda Tayini xalifalikdan g'ulab tushirib, Qodirni buning o'rniga sayladi. Tayining o'limi haqida. Hijriya 381-yil bo'lgan vaqtida Tayini qo'lga oldi bu sultonlar. Buning sababi u mushu Bahoi davlatidagi xos navkarlardan bir odamni so'lab qo'yapti. Bahoi davlat darhol kelib, Tayi shu vaqtda ravaqda qilchin esib o'ltirgan ekan. Bahoi davlat yaqin kelib, yani so'ydi, o'rindiqda o'ltirdi. Bahoi davlatning odamlari mu keldi bu yerga. Tayini karvatdan tatib o'tishgan baravar deylemlikle bununla şu ura tokmak kılıp bunu bir aşağı bir çoğun bir gilemki göğep sultanlık oylusuğu elip durmadı. Şehir tevrep gitti bunundan. Bu hayit devlet sarayga qaytıp gelip Tayinin özüne xilafetten düşürdüğün bir yarlık düşürüşki buyurdu. Özü yazı demdi Seyyid Nursi'deki özünün xatını öz yazı verdi. Bu işini ben Kadir Billah'a tapşırdım degan yarlık mı var bunun içinde? Şu devletninki kattalarını bununla guvalık tattı. Mana bu Şaban ayının 19 bergen Kadir Billah'a devletini tapşırdı. O Betiha degan o'rinda edi. Bu yerdan darhol kelish uchun yarlık mı tushirdi? Bu memleş Iroqdagi bir yer bo'lsa kerak Betiha deganimda. Toyi Qodir Billahninki sarayda yaxshi yashab, a'tvolinib, hurmatlanib bir mezgil yashagan bo'lsa-mu, hatto bu a'tvolab hurmatlanishninki misollardan bir kuni hamda azroq yerim ko'yib qolgan bir shamni olib birdi ekanda shu akisining qishig'i, Tayining qishig'i hamda. Bu xapulgan Tayi. Bu vaqt xalifa emas, Qodir Billah xalifa. Xapulgandan keyin darhol buning boshqasini olib berib bergan. Amaliyotda buni hurmat qilmasdan bo'ladi, ko'zini o'yvatsin bo'ladi. Burunqidek. Ammo shu qadar hurmatlagan. Oxiri bu odam 393-yili Rozet kechasi o'lib ketgan. Qodir Billah namozini o'qigan. Nurg'un shu vaqtdagi xizmatchilar, davlatniki cho'ng ota-onalari, sang'ullar bu odamni uzatgan, ta'ziya qilgan. Sharifur Rizo degan kishi shu vaqtda bu odamni go'zal bir qarsiydi bilan marsiya o'qigan. Bu odam Abu Talib oilasiga bakrak qattiq qo'l muomalani qilgan. Hatto bu odamning zamonasida davlatniki hayvitimi yo'qolgandi. Hatto shoirlarmi buni hajv qilib, bir qism shoirlar buni ayiblagan, hajv qilgan. Demak, biz bundan hamda
Abbasiylarniki bu 4-asrda haqiqatan bu xalifalarniki to'limi ojiz, siyosiy jihatda bularniki hech qanday bir amaliy huquqniki yo'qligini ko'ryapmiz. Mushunga qarab shu vaqtdagi islom dunyosi naqadar ojiz ekanligini biz ko'rib bo'ldi. Bu biz ibrat olish tegishli bir muhim masala hamda. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.